Hurmatli hamyurtlar, Rossiyaning Moskva va Sankt-Peterburg shaharlaridan, shuningdek, Krasnodar, Rostov-na-Don, Mariupol, Novosibirsk, Samara va Orenburg shaharlaridan Toshkentga avtobus va mikroavtobus qatnovi yo'lga qo'yildi. Va siz endi yuqorida eslatilgan shaharlardan Toshkentga barcha qulayliklarga ega avtobus va mikroavtobuslarda yetib olishingiz mumkin. Ma'lumot uchun ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Yo'nalishlar haqidagi boshqa ma'lumotlar kommentariyadagi manzilda bo'ladi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Isroilni The Times of Israel agentligini ulkan xavotir bilan xabar qilishiga ko'ra, 13-oktyabrdan 14-oktyabrga o'tar kechasi Falastinni Hamas guruhi armiyasi Isroilga ilk bor yangi turdagi uzoq masofadagi nishonni yo'q qilishga qodir vayronkor Ayash 250 raketasini qo'lladi. Isroilni Kelat David havo mudofaa tizimi urib tushira olmadi. Mazkur raketalar The Times of Israel'ga göre odatda bemalol 250 kilometr uzoqlikdagi nishonni yo'q qila oladi va Ayash 250 raketasi tunda Isroilning quyi Galileya viloyatigacha yetib borib, ayni paytda Saxalni jiddiy xavotirga solmoqda. Eslatib o'tamiz, 13-oktyabrdan 14-oktyabrga o'tar kechasi Hamas armiyasi birinchi marta Isroilning ichkarisidagi energetika obyektlariga zarba berib, Isroilni ma'lum muddat elektr energiyasiz qolishga sabab bo'ldi. Bundan tashqari, Hamasni G'azo sektori hududidan yo'llagan raketalari ilk bor 13-oktyabr kuni Isroilning poytaxti Tel-Avivga qadar yetib kelgan. Bu paytda poytaxtda bo'lgan Yevrokomissiya rahbari Ursula von der Leyen esa Isroil armiyasi Saxalni qo'riqchi atrati bunkerda jon saqlashga majbur qilgan. The Times of Israelning ma'lum etishiga ko'ra, Isroil hukumatı G'azo sektoriga zarba berishdan oldin uni atrofidagi musulmon o'lkalar bilan kelishuv imzolashi yoki ularni oldindan yo'q qilish kerak edi. Sababi hozir G'azo atrofidagi davlatlar va turli guruhlar birlashib, Hamasga noma'lum turdagi raketalarni berishni boshladi va o'zlari Isroilga qarshi yurishga otlandi. Qisqasi kuchlar birlashmoqda. Biroq shuni unutmaslik kerakki, G'azo sektori hozir juda og'ir vaziyatga tushib qoldi. Al Arabiyaning yangi xabari ga ishonilsa, 13-oktyabr kuni tunda G'azo sektori sog'liqni saqlash vaziri May El Kayli o'zining rasmiy bayonotida sektorda yoqilg'i tugayotganidan xavotirda ekanini bildirgan. G'azo sektori sog'liqni saqlash vaziriga ko'ra, agar 14-oktyabr kuni sektorda yoqilg'i tugab qolsa, u holda G'azo sektori tarixda qabristonlar o'lkasi nomi ila qolishi aniq. Endi Erdoganni hozirda Isroil poytaxti Tel-Avivda bo'lib turgan Qo'shma Shtatlar davlat kotibi Anthony Blinkenni miyasizlikda ayblagani bilan bog'liq xalqaro miqyosdagi xabarga to'xtalamiz. Anadolu agentligi axborotiga ko'ra, 13-oktyabr kuni Recep Tayyip Erdoğan Istanbulda Turkiya Afrika forumida so'z olib, Qo'shma Shtatlar davlat kotibini hozirgi harakatlariga ta'rif bergan. Unga ko'ra, Anthony Blinken Isroil poytaxti Tel-Avivdagi nutqida bormay kelmay, "Men Isroilga Amerika Qo'shma Shtatlar davlat kotibi sifatida emas, balki yahudiy sifatida, yahudiylarni bir vakili sifatida keldim va men Isroil bilan oxirigacha yelkama-yelka turaman" degan. Recep Tayyip Erdoganga ko'ra, Anthony Blinken ham Oq uy kabi o'z miyasidan ayrilganini isbotladi. Boisi u insoniylikni yo'qotib, haqiqiy terrorni oqlab, G'azo sektoridagi aholini yoppasiga qirg'in qilinishini o'z ko'zi bilan ko'rish uchun endi Isroilni yonida turmoqchi. Bilmaganlar va eshitmaganlar uchun Erdoganni gaplariga qisqagina isbotli izoh. Falastinni Al-Quds agentligini 13-oktyabr kungi xabariga ko'ra, Isroil armiyasi Saxal G'azo sektorini tark etayotgan yuk avtomobillari va avtobuslardagi tinch aholi vakillariga qarata raketa zarbalari yo'llagan. Natijada G'azoni tark etayotgan kolonnadagi 3 ta avtobus portlatilgan va hozircha 70 nafar Isroilni talabiga ko'ra G'azodan chiqib ketayotgan aholi vakili qurbon bo'lgan. Ularni asosiy qismini esa faqat va faqat ayollar bilan bolalar emas, shu so'zlarga e'tibor bering, go'daklar tashkil qiladi. Mana fashizm va fashistlar qayerda? Isroil fashizmni haqiqatdan o'z ichida, o'zida tiriltirdi. Endi Al Jazeera'da e'lon qilingan so'nggi xabarga e'tibor qaratamiz. Al Jazeera'ni 14-oktyabr kungi tongi axborotiga ko'ra, 14-oktyabrdan G'azo sektorida yoqilg'i
tarmog'i yo'qligi bois elektr energiyasi bilan birga internet o'chmoqda va endi G'azo sektorining ichida qanday qirg'inlar amalga oshirilganini yoki amalga oshirilayotganini dunyo bilmay ham qolishi mumkin. Bu esa Isroilga o'z qonxo'rligini amalga oshirish uchun juda qo'l keladi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turf olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.